Assalomu alaykum. Sariosiyo tumanida joylashgan Nash Medical Service xususiy klinikasi bilan tanishtirmoqchiman sizlarni. Bundan maqsad bu yerda narxlar juda arzon ekan. Birgalikda ko'ramiz. Sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'ldim. Qani boshladik. Bu yer Sariosiyoda shahar bolalar klinikasining yonida joylashgan ekan, mo'ljali. Bir qavatli bino bo'lib, bu yerda 10 dan ortiq turdagi har xil muolajalar qilinar ekan. Hozir hammasini bitta-bitta ko'rsataman. Bu kirish kassa, chaqa kutish zali ham joylashgan. Hamma sanitariya qoidalariga rioya qilinadi. Dezinfeksiya hamma narsa qilinar ekan kirgan odamga, mijozlarga. Bu birinchi xonasi, fizioterapiya xonasi. Bu yerda 4 ta kabina, 5 ta kravat joylashgan bu yerda. 7 ta uskuna bor. Bu birinchi xonadagi Darsanval degan uskuna ekan, narxi 10 ming so'm. Keyin UZT U ham 10 ming, magnet bor ekan. U ham 10 ming so'm. Lazer 10 ming so'm narxi. Elektroforez bu ham 10 ming so'm. Ampla plus bor ekan. 10 ming so'm narxi va magnet karavat. U ham 10 ming so'm. Mana bu tarafta joylashgan, hozir ko'rsataman. Mana bu magnetni karavat ekan. Şu yoqib qoldi menga lekin. Zer ekan. Xo'sh, endi keyingi xonaga o'tamiz. Ichkariga oyoq yechib kirilar ekan, oyoqlar yuriladi. Ya'ni oyoqqa anaqa kiyilib o'zlari beradi oyoq kiyim. Xo'sh, bu yerda uchi nugabes magnetli rement, lazerlik nur va hijomay ham qilinadi bu yerda. Ya'ni uchi nugabest magnetli rement, lazerlik nurlar 10 ming so'mdan ekan har biri. Bitta lecheniyasi, hijoma 40 ming so'm bitta lecheniya. 40 ming bu arzon, men ko'rgan joyim 100 ming edi. Bitta lecheniyasi. Bu xonada shular bor ekan. Keyin ana yana bitta xonasiga kiramiz, bunisiga. Bu bolalar va ayollar uchun massaj ekan. Shunaqa xona ekan. Endi glavni detski massaj bo'ladi bu yerga. Ko'proq detskiga kelishar ekan. Sharoitlar yaxshi. Tozalikka qattiq e'tibor berilgan. Bu ham 10 ming so'm ekan massaj ham. Ayollarga ham va bolalarga ham bitta lecheniya 10 ming so'm. Keyin bu yerda EKG bor ekan. U 25 ming ekan bitta. Bir marta EKG qilish va mana bu tish ishda rengin qiladigan tish rengini ekan. Xuddi pistoletga o'xshagan. 12 ming so'm ekan bu narxi. Bitta rengin qilish tishda. Mo'ljal shu Sariosiyo tuman bolalar poliklinikasi, shahar bolalar poliklinikasining yonida joylashgan.